Oyi, kelgunimgacha 88 marta telefon qildingiz a? Endi qo'ng'iroq qilaman de, voy. Seni yaxshi bilmasam ekan, qo'ng'iroq qilmasam. Aytmoqchi, gul oldingmi? Voy, oldim, oyi, oldim. Ikkinchi, anu qiz ismi nima edi? Esing qursin seni. Qizni ismi Noz. Ha, Nozima. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Men uchrashuv joyiga kelib qoldim, oyi. Yana telefonlashamiz, xo'p? O'zi ham nozikkina qiz bo'lsa kerak, a, Nozima dedingiz-ku. Yaxshilab mehmon qilish esingdan chiqmasin. Ha, xo'p. Kelib qolar. Mayli, gaplashamiz. Uf, qayerda qoldi endi bu ya? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz Tohir akamisiz? Ha, Tohirman. Mani qayerdan taniysiz? Men rosa hazilkash yigit ekansiz. Yo'q, men hazillashmadim. Rostdan ham mani qayerdan taniysiz? Men Nozimaman. Nozi. Nima?